بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. İmam Tirmizi rahimehullah'ning sunanlaridan dersimiz davom etyapti. Bugun 28-noyabr 2023 yil. O'tgan darsda 61 bob Fatima bint Muhammad sallallohu alayhi vasallam fazilatlari haqida mavzuga yetgan ekanmiz. 3876 hadis. Miswar ibn Mahrama aytadilar: "Men Nabiy sallallohu alayhi vasallamni minbarda aytayotganlarini eshitdim. إن بني هاشم بن المغيرة استأذنوني في أن ينكحوا ابنتهم علي بن أبي طالب فلا آذن ثم لا آذن ثم لا آذن إلا أن يريد ابن أبي طالب أن يطلق ابنتي وينكح ابنتهم فإنها بذعة مني يريبني ما رابها ويؤذيني ما آذاها." البت بنو هاشم بن المغيرة mendan izn so'radilar qizlarini Ali ibn Abu Talibga nikohlashlikka. "Bas, men izn bermayman, so'ngra izn bermayman, so'ngra izn bermayman. Illo ibn Abu Talib qizimni taloq qilishni va ularni qiziga uylanishni istasa mayli. Chunki u qiz, ya'ni qizim deyaptilar, mendan bir parchadir. Uni bezovta qilgan meni bezovta qiladi. Unga azor bergan menga azor beradi." Shu hadis hasan, sahih hadis dedilar. Ya'ni Ali radhiyallohu anhu Fatima radhiyallohu anhoni ustilariga xotin olmoqchi bo'layaptilar. Banu Hisham ibn Mughira Abu Jahlning qizini amakilari bilar. Banu Hisham ya'ni. Chunki Abu Jahl o'zi Amr ibn Hishomda, shu Hisham ibn Mughiraning o'g'li. Xullas, ana o'sha Abu Jahlning aka-ukalari Abu Jahlning qizini Ali radhiyallohu anhuga nikohlamoqchilar. Abu Jahlning aka-ukalaridan Horis ibn Hishom, Salamat ibn Hishom deganlari Makka fath yilida islomga kirganlar ular. Keyin mana shu jiyanlari Abu Jahlning qizini Aliga turmushga bermoqchi bo'lishyapti. U qizim tabiiy musulmon qiz, ya'ni islomga kirgan. Ali radhiyallohu anhu o'sha Abu Jahlning qiziga sovchi qo'yganlar. Amakisi Horis ibn Hishomdan so'raganlar. Endi u Horis ibn Hishom musulmon bo'lgan dedik-ku. Shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir oldan o'tib qo'yaylik endi Rasulullohning qizini ustiga qiz beryapmiz deb maslahat so'rashgan. Ana shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yuqoridagi gapni aytganlar. Bu Hishom ibn Mughiraning bolalari, ya'ni Abu Jahlning aka-ukalari mendan izn so'rashyapti qizlarini shu Ali ibn Abu Talibga berishga deb 3 marta ta'kidlab, men izn bermayman, izn bermayman, izn bermayman deganlar. Yana bir rivoyatda keladi. Ali radhiyallohu anhu Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan shu Abu Jahlning qiziga nima deysiz deb so'raganda Rasululloh aytganlar: "Nima, uning nasl nasabini so'rayapsanmi?" deganlar. "Yo'q," deydi Ali. "Nimani so'rayapsan?" desalar aytadilarki: "Menga shunga uylanishimni buyurasizmi? Ya'ni ijozat berasizmi?" deganlar. Rasululloh yo'q deganlar. Ali roziyallohu anhu keyin: "Men unda siz yomon ko'rgan narsani hech qilmayman," deganlar. U qizning ismi Juvayriya deydi ba'zilar. Ba'zilar Avro deydi, ba'zilar Jamila deydi. Alloh alam, bunchalik muhim emas. Endi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam nimaga izn bermayaptilar? Ta'kidlab 3 marta izn bermayman, izn bermayman, izn bermayman deyaptilar. Illo Ali meni qizim taloq qilsa-da, ularning qiziga uylansa, uylanaversin debdilar. Sababi birinchidan, boshqa rivoyatda kelgan Allohning payg'ambarining qizi bilan Allohning dushmanining qizi bitta shiftning tagida jamlanmaydi deganlar. Bu eski adovatlarni qo'zg'ashligi mumkin. Shuning uchun qaytaryaptilar. Endi bu qiz musulmon, unda ayb yo'q, baribir musulmon bo'ldi degani Fatimaga teng bo'lib qoldi degani emas-ku. Kundosh ham bir kundoshga mosroq bo'lish kerak-da. Biri bog'dan, biri tog'dan bo'lsa, bir-birini go'shini yib qo'yadi. Ana shuning uchun aytganlar, payg'ambarning qizi bilan Allohning dushmani Abu Jahlning qizi bitta shift tagida jamlanmaydi deganlar. Bitta xonadonda, ya'ni. Ikkinchidan, mana bu yerda hozir aytilyapti sababi. U Fatima mendan bir bo'lak deyaptilar Rasululloh. Ya'ni odamning qizi bir jigar parchasi. Uni bezovta qilgan narsa meni bezovta qiladi, unga azor bergan narsa menga azor beradi deyaptilar. Ya'ni Ali radhiyallohu an Rasulullohning qizlarini olishdek sharafga musharraf bo'lgan ekanlar. Endi bunga chidash kerakdi. Har kimning qizi emas, Rasulullohning qizi bu kishi.
insonni farzandi insonni bir bo'lagi deyapmiz. Hozir Fotimaga ozor bergan bo'ladilarmi? Tabiiy. U kishi xafa bo'ladilarmi? U kishini xafaligidan Rasululloh xafa bo'ladilarmi? Demak, o'zlari istamasalarda Ali roziyallohu anhu oxir oqibat masala Rasulullohga ozor berishga borib ketadi, borib yetadi. Rasulullohga ozor bergan Alloh unga ozor berib qo'yadi. La takunu kalladina aza Musa. Ey iymon keltirganlar, Musoga ozor berganlarga o'xshamanglar deb Alloh azza jalla payg'ambarga ozor berishdan qaytardi-ku. Shuning uchun ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Alini o'zlarini oxiratda bir narsa bo'lishligidan xavotirlanib menga deb o'zlariga masalani qaytaryaptilar. Bu menga ozor deyaptilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam basharlar qizlarini hadib yig'lavurganlarini ko'rsalar xafa bo'lib Ali roziyallohu anhudan norozi bo'lib qolishlari mumkin. Shuning uchun qaytaryaptilar Ali roziyallohu anhudan. Qizimni taloq qilsang, taloq qilaver. Boshqaga uylan deyaptilar. O'sha Abu Jahlning qiziga. Endi mana shuni ko'p odamlar noto'g'ri tushunadi shu hadisni. Mana payg'ambarimiz o'zlarini 9 ta xotinlari bo'lsa ham, lekin o'zlarini qizlarini ustiga kundosh kelishini Rasululloh ham xohlamagan ekanlar-ku deydi. Shuning uchun nima? Bo'ldi, biz ham qizimizni ustiga xotin olishini xohlamaymiz kuyovni deydi. Birinchidan bu yerda aytdik, siz nima Allohning payg'ambarisiz, kuyovingiz Allohning dushmanining qizini olyaptimi? O'sha illat birinchisi shu dedik-ku, taqiqlanganligi aliga. Ikkinchidan, sizga berilgan ozor bu nima sizni payg'ambarga berilgan ozor kabi duoingiz mustajob odamsiz. Kuyovingizdan norozi bo'lib qolsangiz, kuyovingizni oxirati kuyib ketadigan odammisiz siz? Yo'q. Uchinchidan, unda Rasululloh aytgan ma'no gapni kuyovga ayta olasizmi? Kuyov bo'ldi unda, bizni qiz javobini beringda, boshqa xotin olavering keyin, deysizmi? Oddiygina qilib odamlar kuyovini xotin olishdan qaytaradi. Keyin mana bu ishni qilsa ham chidamaydi baribir kuyov. Kuyov mana shu ishni qilsa ham, ya'ni bularni qizini javobini berib yubor, boshqa xotin olsa. Senga o'yinchoqmi, bozordagi kartoshkami? Olasan, javobini berasan. Nima uylanding unda? Ko'chaga tashlab qo'yding bir etak bolasi bilan endi buni deb. Unga ham chidamaydi baribir. Chidagani ham uyga olib borib yuboradi, keyin o'sha ajrashgan xotinni o'zi chidamaydi. Qani o'sha erimga qaytsam deb yuradi baribir. Yoki baribir boshqa bittasiga ikkinchi, uchinchi xotin bo'lib tegadi. Tegsa o'shanda ham hali. Bir umr ota keyin qizini bag'rida olib o'tira olmaydi baribir. Baribir bittasiga ikkinchi, uchinchi xotin bo'lib tegadi-ku. Shu er almashtirib, bittaga ikkinchi, uchinchi xotin bo'lib tegandan qo'y, uylansa uylansin, nima uylandi degan hayot tugadi degan emas-ku. Ba'zan ehtimol uylanib avvalgidan-da xotinni yaxshi ko'rib qoladi. Qadrlab qoladi. Olgan yangi xotinida, eski xotinidagi bir fazilatlarni ko'rmasa, o'zicha bir nima deb uylanaveradi, lekin keyinchalik qadriga yetib qoladi. Narsalarni odamlar tushunmaydi-da. Ha, Rasululloh ham qaytargan ekan deb kuyovini qaytaraveradi, keyin bir kun bitta o'ynash bilan ushlab oladi kuyovini. Yoki qiziga keyin kuyov ozor beraveradi alamidan. Men uylanishim kerak edi, seni dadang qo'ymadi, sen qo'ymading deb alamini olaveradi qizdan. Nima kerak shunaqa hayot, ya'ni. To'rtinchidan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam uylanishdan qaytarganlari bilan lekin Ali roziyallohu anhu joriya olishidan qaytarmaganlar. Buni o'tgan darslarda aytdik. Ali roziyallohu anhuni Rasululloh bir joyga amir qilib jo'natadilar. Bir joriyani oladilar. Yotadilar ham hatto joriya bilan. Odamlar bundan shikoyat qilib keladi Alidan. Rasululloh taoliga bir joriyani o'ziniki qilib oldi deb. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qanday g'azab qilganlar shunda buni chaqimchilik qilib Rasulullohga olib kelgan odamlardan. Nima ishing bor? Alloh rasulini yaxshi ko'radigan, Alloh rasuli uni yaxshi ko'radigan bir odamga deganlar. Bitta joriy olsa nima qildi, ya'ni? Aytmoqchimanki, bugun o'sha qizini ustiga xotin olishini yomon ko'rayotganlar yoki o'sha ayollar ham o'zlari agar joriya bo'lsa, tasavvur qil, joriya olishiga unda rozi bo'lasanmi? Rasululloh mana kuyovlari joriya olishiga rozi bo'lganlar. Uni gap qilganlarni qattiq yomon ko'rganlar. Ey Ali, kuyov bo'lib yoq kelingchi. Siz joriyalar olib yuribsiz ekan demaganlar. Demak, odamlar bunga chidaydimi bugun? Chidamaydi. Shuning uchun hech qachon bir kishi o'zi kelib olib yurdi. Rasulullohga mana shu yerda o'zini taqqoslab, men ham kuyovimni man qilaman deyishligi to'g'ri bo'lmaydi. Endi balkim shuning uchunmi, qarang, Alloh rasulidan keyin qizlari Fotimani ko'p yashatmagan. Birinchidan Rasulullohni oldiga olib borib qo'ygan Alloh azza va jalla
Fatima roziyallohu anhu ham shu kerak edi, rasulullohga ham shu kerak. Ikkinchidan, Ali roziyallohu anhu ham umr bo'yi bitta xotinga bog'lanib o'tib ketishlari kerak emas edi. Ana Fatima roziyallohu anhudan keyin juda ko'p ayollarga uylanganlar Ali roziyallohu anhu. 3877 hadis Burayda roziyallohu anhudan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ayollarning eng yaxshisi Fatima edi. Erkaklardan esa Ali edi. Ibrohim ibn Said degan kishi roviy aytadilar, ya'ni ahli baytlaridan. Ya'ni masalan xotinlari hozir bu yerda nazarda tutilmayapti yoki atroflaridagi boshqa begona odamlar nazarda tutilmayapti. Rasulullohni ahli bayti ichidan o'g'il qizlari, kuyovlari, ana shular ichidan Rasulullohga eng mahbubi Fatima ayollaridan ya'ni. Erkaklardan esa Ali. Buni ahli baytdan deb xoslab qo'yayotganining sababi chunki boshqa rivoyatlarda Rasulullohdan siz eng kimni yaxshi ko'rasiz deb so'ralinganda Oyishani deganlar-ku, erkaklardan deyilganda otasini deganlar. Bu mana atrofdagilarga nisbatan-da, xotinlar, boshqa ularning qarindoshlari, begonalar, ammo farzandlar, kuyovlar bulardan Fatima va Ali eng birinchi darajada yaxshi ko'rganlari. Shu hadis Hasan G'arib hadis deb aytilmoqda. 3878 hadis. Abdulloh Zubayr roziyallohu anhudan. Ali roziyallohu anhu Abu Jahlning qizini zikr qildi. Ya'ni og'iz soldi-da. Bu narsa Nabiy sallallohu alayhi vasallamga yetib keldi. Rasululloh shunday aytdilar: "Innama Fatima bad'atun minni yu'zini ma azaha va yunsibuni ma ansabaha." Fatima mendan bir parchadir. Unga azor bergan narsa menga azor beradi. Uni charchatgan narsa meni charchatadi, dedilar. Ushbu hadis Hasan sahih hadis deb aytilmoqda. Buni sharhladik. 3879 hadis. Zayd ibn Arqam aytadilar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Ali va Fatima va Hasan va Husaynlarga ana harbun liman harabtum va silmun liman salamtum." Sizlar urush qilganga men urush ochaman, sizlar tinchlik qilganga men tinchlik qilaman. Ushbu hadis g'arib hadis deb aytilmoqda. Zaif ya'ni mana bu yerda hozir chunki Subayh degan odamdan kelyapti, noaniq odam bu odam. Va Asbat degan odam ham ko'p xatolari ko'p odam roviy. Shuning uchun hadis zaif. Lekin ma'nosi to'g'ri, buni boshqa rivoyatlar ham quvvatlaydi, shuning uchun keltirilyapti. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana ahli baytga zulm qilganga zulm urush qilganga urush ochgan ekanlar. Ali, Fatima, Hasan, Husayn ahli bayt bilan jamlab turib shunday deyaptilar. Sizlarga urush ochganga men urush ochaman. Mana shundan mana bu Yazid ibn Muaviya va boshqa uni voliylari ahli baytga zulm qilganlar. Bularda endi Alloh biladi oxirati nima bo'ladi. Oxiratda jazosini oladi. Rasululloh ularga urush ochganlar. Ular ahli baytlariga Rasulullohni urush ochganligi uchun. Bu degani ular kofir bo'lgan degani emas baribir. Ular zolim. Lekin takfir berishmagan baribir ularga ulamolar. Keyin sizlarga tinchlik qilganga tinchlik qilaman men deyaptilar. Ya'ni indamaganga ahli baytga indamaydilar. Albatta bu ham endi mu'min bo'lsa-da indamagan. Indamagan bilan kofir bo'lsa yaxshi odam ekan degani emas bu baribir. Shuning uchun ham bunaqa hadislardan hech ham shiyalarni bir musulmonligiga dalil olishga harakat qilmaslik kerak. Bu hadislar musulmon bo'lib g'ulu qilmasdan, chegaradan chiqmay yaxshi ko'rgan odamlarga, ahli baytga tinchlik qilgan odamlarga aytilgan. 3880 hadis Ummu Salama roziyallohu anhudan. Nabiy sallallohu alayhi vasallam Hasan, Husaynga, Ali va Fatimaga bir matoh uradilar, hammasi ustiga ya'ni. So'ngra aytgan ekanlar: "Allohumma haulay ahli bayti va hammati azhib anhum ar-rijsa va tahhirhum tathira." Allohim, mana bular mening ahli baytimdir va xoslarimdir. Ulardan ifloslikni ketqiz va ularni to'liq poklagin deb duo qilgan ekanlar. Shunda Ummu Salama, men ham ular bilanman ya Rasululloh dedilar. Rasululloh aytdilar: "Innaki ala xayr, sen ham yaxshilikda ustidasan" dedilar. Shu hadis Hasan sahih hadis deydi. Shu bobda rivoyat qilingan eng yaxshi hadis deb Termiziy. Va shu bobda Umar ibn Abu Salama va Anas ibn Malik va Abul Hamro va Maqil ibn Yasar va Oyishalardan ham hadis kelgan. O'ttikinga o'xshagan rivoyat avvalgi boblarda ham musulmonamiz haqidagi boblarda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ahli bayt haqida oyat tushganda innama yuridulloh an yudhiba ankum ar-rijsa ahlal bayt. Ey ahli bayt, Alloh sizlardan ifloslikni ketkizishni istayapti. Sizlarni to'liq poklashni istayapti degan oyat tushganda ahli baytlarini jamlayaptilar. Fatima, Ali, Hasan, Husayn. Ana shu mening ahli baytim deyaptilar. Va xoslarim.
ulardan iflos deyiladi, ikkita qiz ularni to'liq tozala. Aytdik, bu duolar mustajob bo'ldi. Ahli bayt qachon dunyoga aralashsa, Alloh ulardan dunyoni uzoq qilib qo'ydi, ularni tozalab qo'ydi. Hatto shahodat bilan kallasi uzilib bo'lsa ham tozalab qo'ydi. Mana Husayn roziyallohu anhu. 3881 hadis Oyisha Ummul Mu'minin roziyallohu anhudan. Aytdilar, men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni yurish turishlari, dalolatlari, siyratlariga Rasulullohchalik biror o'xshash kishini ko'rmadim. Fatima binti Muhammad binti Rasulilloh sallallohu alayhi vasallamni turishlari, o'tirishlarida o'xshashligichalik degan ekanlar. Ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga samt degani yurish turish, o'zini tutish kayfiyati, shakl shamoyili, ya'ni dal degani dalolati. Hammasi bir-biriga yaqin ma'no bular. Dalolati deganda ham mana shu o'zini tutishi degani. Va hadiya deganda ham ishlari, ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga eng o'xshash kishi turishida, o'tirishida deb o'shani sharhlab beryaptilar mana. Fatima binti Rasululloh debdilar. Yurishlar kayfiyati, hatto harakatlari, o'zlarini tutishlari, ana shulari Fatima onamizchalik Rasulullohga o'xshash kishi yo'q bo'lgan. Qizlarida endi. Yana Rasulullohdan keyin qolgan bitta qizlari. Qolgan farzandlar hammasi vafot etib ketdi-ku. Endi insonni qizi insonga o'xshashligi bu hech qanday bir ayb narsa emas ekan. Ey o'g'ling yo'q qara. Va o'g'ling bo'lganda o'g'ling shunga o'xshagan, senga o'xshagan bo'lardi. Endi qizing senga o'xshadi. Bu qanday bo'ladi? Endi o'g'il bolaga o'xshab qizing bunday bo'lishligi deyilmaydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga Alloh shuni taqdir qilgan, bu yaxshi bir fazilatlik narsa degani. Keyin oshalarimiz aytadilar, agar u kishi Fatima, ya'ni Nabiy sallallohu alayhi vasallamning oldiga kirsalar, Rasululloh u kishini turib kutib olar ekanlar. O'pib kutib olar ekanlar. O'zlarini o'rinlariga o'tqizar ekanlar Fatimani. Demak, kishi qizini hurmat qilishligi sunnat. Turib kutib olish, qo'lidan, peshonasidan o'pishi qizini va o'zini o'rniga o'tqizishi. O'zi inson agar qizini nomahramlardan asrab qolishni istasa, shuni biling. Ayol qiz bola erkak kishidan kutadigan mehrni o'sha nomahramlar unga berishdan avval ota berish kerak. Shahvoniy ma'noda demayapman. Baribir mehr, yaxshi gap kutadi ayol kishi, qiz bola. O'shani u mana ko'chada begonadan izlashdan avval hurmatni, mehrni, hazil huzulni masalan chegaradan chiqmasdan ana shuni otani o'zi berish kerak qiziga. Ana shunda farzandingizni shu begonalardan asrab qolasiz. To o'sha juft kelib uni olib ketgunga qadar pokiza bo'lib saqlanib turadi. To'g'ri, bu yerda hozir endi Fatima onamizda Fatima roziyallohu anhoning juftlari bor, lekin umuman olganda baribir Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu turmushga chiqishdan avval ham undan keyin ham mana shunaqangi hurmat qilganlar qizlarini. Va Nabiy sallallohu alayhi vasallam ham agar Fatimani oldiga kirsalar, u kishi ham o'tishni o'rinlaridan turib kutib olar ekanlar, o'pib Rasulullohni o'rinlariga o'tqizib kutib olar ekanlar. Mana buni ham qizlarga onalari tarbiya berish kerak. Otasi kelganda yalpayib yotavermaydi, undan turib kutib oladi. Keyin Nabiy sallallohu alayhi vasallam kasal bo'lganlarida Fatima Rasulullohni oldiga kirganlar, Rasulullohga engashib Rasulullohni o'pdilar. So'ngra boshlarini ko'tardilarda yig'ladilar. Fatima ya'ni. So'ngra yana Rasulullohga engishdilar, so'ngra yana boshlarini ko'tardilarda kuldilar. Fatima ya'ni. Oysha onamiz aytadilar, shunda men aytdimki, men bu ayolni ayollarning eng aqllilaridan deb o'ylasam, bu ham bir ayollardan bir ayol ekan-ku deganlar. Ya'ni Fatima onamizga Oysha onamiz juda baho berganlar. Haqiqatdan baho beriladigan ayol, juda aqlli ayol bo'lganlar Rasulullohning qizlari. Shuning uchun ham juda ham aqlli ayol, ayollar ichidagi eng aqllisi deb o'ylardim deyaptilar. Lekin endi hozir bir kulyaptilar, bir yig'layaptilar. Ana shuni ko'rib, Oysha onamiz aytganlarki, "Ha, bu ayol ham bitta ayol ekanda, bir kuladi, bir yig'laydi." Ya'ni Oysha onamiz sirni hozir bu yerda tushunmasdan o'ylaganlarki, Fatima ham ayollarga o'xshash bir o'zgaruvchan, shu bir hissiyot kelib qolsa o'zidan o'zi yig'lab olaveradigan, bir narsa bir oddiygina bir narsa bilan xursand qilsangiz kulib qolaveradigan bitta ayol ekan, oddiy ayol ekan deb o'ylayaptilarda.
Lekin bir de hozir sirni bilganlari yo'q Oyisha onamiz. Nima uchun yig'ladi, nima uchun kuldi? Hozir shuning uchun aytadilar, keyin Nabiy sallallohu alayhi vasallam vafot etganlaridan keyin men Fotimaga aytdim deydilar Oyisha onamiz. Ayting menga, ho' o'shanda Nabiy sallallohu alayhi vasallamga ingishdingiz, keyin boshingizni ko'tarib yig'ladingiz. So'ngra yana ingishdingiz, so'ngra boshingizni ko'tarib kuldingiz. Nima sizni o'shanda shunga undagan edi? Oyisha onamiz shunday deb so'rayaptilar, ya'ni. Fotima aytdilarki, إني إذا لبزرة أخبرني أنه ميت من وجعه هذا فبكيت ثم أخبرني أني أسرع أهله لحوقا به فذاك حين ضحكت عند بولسا من سوچو چه ايال اكن من ده منگه عند رسول الله وشه آغرق لارده اولش لگلارنا اتكن دلار چونگه يغلا گنا ده وكين منگه أهل لارنا اچدن من u kishiga eng tez yo'liqadiganim ekanligini xabar qilgandilar. Ana shunga kulgandim dedilar. Ya'ni agar o'sha paytda men sizlarga hammanglarga nima uchun yig'layotganimni, nima uchun kulayotganimni aytib bergan bo'lganimda bazira ayol bo'lar edim. Bazira degani og'zida gap turmaydigan, hamma narsani gullab qo'yaveradigan, sochuvchi, sirni fosh qilib qo'yuvchi erkak yoki ayolga aytiladi bazir bazira deb. Hech kimga aytma, senga omonat desangiz, eshitdingizmi? Bir gap bor, omonat sizga aytaman, faqat borib aytib beradi. Ana shunaqa ayolni bazira deyiladi. Hech og'zida gap turmaydi. Qarang, Fotima roziyallohu anhoni qanaqangi haqiqatdan oshnamiz aytganlardek aql nisa bo'lganlar. Rasulullohning sirlarini o'sha sir tasdig'ini topmaguncha aytmaganlar. Rasululloh vafot etmaguncha hech kimga aytmayaptilar. O'zi boshqa rivoyatda kelgan Oyisha onamiz boshqa ayollar qancha borib so'rashganda Rasulullohning vafotidan avval ham Fotimadan nimaga bunday kuldingiz, yig'ladingiz deb aytmaganlar. Lekin Rasulullohning vafotidan keyin endi sir ochildi, keyin aytyaptilar. Men o'sha vaqtda yig'laganimda Rasululloh o'sha kasalliklarda vafot etishliklarini aytgandilar, shunga yig'lagandim. Kulganimda ahllari ichidan eng tez yo'liqadigan Rasulullohga menligimni aytgandilar. Shunga kulgandim deyaptilar, xursand bo'lib ya'ni. Demak, o'lim xafa bo'ladigan narsa emas qarang. Inson o'lganda ahl baytiga qo'shiladi, birodarlariga qo'shiladi. Shuning uchun Fotima roziyallohu anhoga Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'lishligini bashorat beryaptilar qarang. Va Fotima ham bundan xursand bo'lib kulyaptilar. Hozir bir bo'lgan odamlar nima bo'lgan u odamlargaki Alloh ayet aytgandek fama laha ula ilqom la yakaduna yafqahuna hadisa nima bo'lgan bu odamlar gapni tushunay demaydi. O'lish tugash bunga. Kofirdaqa fikrlaydi. Sen o'lsang men nima qilaman? Men o'lsam nima qilar ekansan? O'lib ketdi. Endi nima bo'ladi? Nima bo'ladi? Qo'shiladi ahl baytiga bor. Odam iymoni komil emasligidan oxiratga ana shu o'limni tugash deb o'ylaydi. Xullas, Fotima onamiz va Oyisha onamiz aytganlardek, ayollarda bitta ayol emas ekanlar. Katta hikmati bo'lgan ekan yig'laganlarini ham kulganlarini ham. Termiziy aytadi shu hadis hasan g'arib hadis. Haqiqatdan shunday bo'ldi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam vafotlaridan keyin 6 oy o'tib Fotima radhiyallohu anha ham vafot etdilar. Ba'zilar u kishini 25 yosh bo'lgan deydi. Ba'zilar 21 yosh, ba'zilar 30 yosh bo'lgan deydi vafot etgan paytda. Eng ko'p aytilgan qaul shu 30 yosh bo'lgan degan qaul. Yine vafot etgan paytlarida. Yosh o'tib ketganlardan bo'lganda ham. Qarang, o'zi Rasulullohda qolgan bolalari bundan ham avval Rasululloh tirikliklarida yo'q o'tib ketishgan. Endi ortlarida qolgan bitta bolalari, qizlari ham 30 ga kirib kirmay o'tib ketyapti. Ana shu Rasulullohning so'zlari ma'nosi inna ahli bayt lam yaxtaralallohu dunyo. Biz ahli baytga Alloh dunyoni ixtiyor qilmagan degan. Hasan Husayn ham shunday, yosh yigit bo'lib o'tib ketganlar. Alloh dunyoni ravo ko'rmagan. Ba'zi johillar haq kun ko'rmadi bu baraka topmadi deb shu dunyoga kelib deydi-ku. Dunyoga kelib baraka topish oxiratda ko'rinadi. Dunyoda 1000 yil yashab qolishda emas. 3882 hadis Abdulloh ibn Vahb xabar qildilar. Ummu Salama xabar qildilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Fotimani fath kunida chaqirtirdilar-da, unga bir narsani munojot qilib aytdilar. Ya'ni shivirlab. U yig'ladi. So'ngra unga yana bir narsani gapirdilar, u kuldi. Musulmon aytadilar, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam vafot etganlardan keyin men Fotimadan yig'lagani va kulgani sababini so'radim. U aytdiki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam menga o'lishlarini xabar qilganlarida yig'ladim. So'ngra jannat ahli ayollarining
sayyidasi ekanimni menga xabar qilgandilar, Maryam binti Imrondan boshqadan. O'shanda kuldim deganlar. Bu hadis Hasan g'arib hadis deydi Termiziy. Endi bu yerda boshqa sabab kelyapti, qarang kulganligiga. O'tgan rivoyatda nima deyildi? Rasulullohdan keyin ahli baytlardan eng tez Rasulullohga yo'liqadigani Fatima. Shuni Rasululloh xabar berganlarida kuldi deyilgandi. Bu rivoyatda bo'lsa, jannat ahlining ayollarini Maryam bint Imrondan boshqalarini sayyidasi ekanligimni menga xabar qilganliklaridan kuldim deb kelyapti. Ikkalasi ham bo'lgan. O'lish o'sha mana bu ikkinchi rivoyatda aytilayotgan jannat ahlining sayyida ayollari bo'lishlikka qarab ketishdi. Shuning uchun bu ikki rivoyat o'rtasida teskarilik yo'q. Ikkalasini ham aytgan bo'lganlar. Demak, Fatima roziyallohu anha jannat ahlining ayollarining sayyidasi. Maryam binti Imrondan boshqa. Nimaga Maryamdan boshqa? Chunki Maryam turmushga ham chiqmagan. Qiyinlangan u ham, tuhmatga qolgan, Alloh yo'lida obida zohida ayol bo'lgan. Va turmushga ham chiqmagan, turmushga chiqmay turib farzand ko'rgan, tuhmatga qolib. Uni ko'z o'ngida uni ham o'g'li ko'tarilib ketilgan, Iso alayhissalom o'ldirilishgacha olib borilgan. Ana shuning uchun Maryam ya'ni eng sayyida ayol, unga yetish imkonsiz. Endi ulamolar o'rtasida ixtilof bor, sayyida ayol deganda bu o'tgan ummatlardan, bu ummatni ichidan ham, hatto onalarimizdan hammi yoki o'tgan ummatlar ichidagi ayollar onalarimizdan boshqalarmi? Bu Alloh biladi uni. Buni biz yechishlikka buyurilmaganmiz. Kim eng jannat ahlining sayyidasi ekanligiga rivoyatlarda umumolganda to'rtta ayol kamolatga yetgan ayol deb kelgan: Asiya, Maryam, Hadija va Fotima deyilgan. To'rtta ayol. Qolgan ayollarni ham albatta darajatlari yuqori. Qolgan qizlarini ham Rasulullohning darajatlari yuqori. Lekin eng kamolatga yetgani shu to'rtta ayol. Bu hadis Hasan hadis deydi Termiziy. 3883 hadis Jumay ibn Umayr Taymiydan. Men ammam bilan Oyisha oldilariga kirdim. U kishidan so'raldi: Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga odamlarning eng mahbubi kim edi? U kishi aytdilarki, Fatima dedilar. Erkaklardanchi deganda eri deganlar. Ya'ni Ali. In kuntu alimtu sawaman qawaman. Men uni bilganim u ro'zador qiyomlaychi edi deganlar. Ya'ni Ali aytibdilar. Bu hadis Hasan g'arib hadis deydi Termiziy. Mana bu yerda Oysha onamizning katta bir adolatlari chiqadi, qarang. Bilamiz, Oysha onamiz bilan Ali roziyallohu anhu o'rtalarida fitna bo'ldi, urushdi hattoki. Jamal voqiyasi bo'ldi. Usmon roziyallohu anhu qatlidan keyin. Shuning uchun mana shiyalar Oysha onamizni yomon ko'rib zoniya deydi. Urushgan Ali Amirul Mu'minin Aliga deydi. Ammo Oysha onamiz urushgan bo'lsalarda, ba'zi fitnalar bo'lgan bo'lsa-da, Alini farzini tavolayaptilar, qarang. Bo'lmasam aytsalar bo'lardi, Rasulullohga eng yaxshi odam menman. Ayollar ichidan, erkaklar ichidan dadam Abu Bakr. Buni Rasulullohning o'zlari aytganlar. Lekin Oysha onamiz shunday shuni aytkilari kelmayapti. Adolat qilyaptilar. Tavozu qilyaptilar. Odamlar ichida Rasulullohga eng suyuklisi qizlari Fatima deyaptilar. Erkaklar ichidan bo'lsa uni eri Ali deyaptilar. Alini men faqat ro'zador qiyomlaylchi deb bilaman. Ya'ni kunduzlar ro'za, kechqurunlar qiyomlayl qilgan ekanlar Ali roziyallohu anhu. Bu hadis Hasan g'arib hadis deydi Termiziy. Shiyalarga ochiq raddiya bu. Oysha onamiz agar shunaqangi bir yomon ayol bo'lsalar, maqtaydilarmi Ali roziyallohu anhu shunaqa? 62-bob. Babu fadli Hadija radhiyallohu anha. Hadija radhiyallohu anhaning fazilati endi. 3884 hadis Oyisha radhiyallohu anha aytdilar: Ma ghirtu ala ahadin min azwajin nabiy sallallohu alayhi vasallam ma ghirtu ala Hadija. Wa ma bi an akuna adraktuha. Wa ma dhaka illa li kasrati zikri rasulillahi sallallohu alayhi vasallam laha. Wa in kana la yazbahu ash-shata fayatatabba'u biha sadaiqa Hadijata fayuhdiha lahunna. Men Nabiy sallallohu alayhi vasallamning ayollaridan birortasiga Hadijaga rashq qilganimchalik rashq qilmaganman dedilar. Men o'zi unga yetmagan edim. Va buning sababi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uni ko'p zikr qilishlaridan edi. Hatto bir qo'y so'yarkanlarda Hadijaning do'stlariga uyma-uy yurib, ularga o'shani hadiya qilib chiqar ekanlar. Bu hadis Hasan sahih g'arib hadis deydi Termiziy. Ya'ni Oysha onamiz Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning ayollari ichidan Hadija onamizga eng qattiq rashq qilar ekanlar.
o'zi unga yetmaganman deyapti. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Hadisha onamiz vafot etgandan keyin Oysha onamizga uylanganlar. Hayotliklarida hech ikkalalari jamlanmaganlar Oysha onamiz bilan Hadisha onamiz. Lekin shunday bo'lsa-da Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Hadisha onamizni ko'p eslar ekanlar, Oysha onamiz shundan rashk keladi. Endi agar yetsalar tasavvur qiling qanday rashklari kelardi yana. Endi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni mana ba'zi johillar 9 yoshlik qizga uylanganlari ko'ziga ko'rinadi-ku. Kap katta odam deydi, 50 ga kirgan odam 9 yoshlik qizni xotin qilgan deydi. Buni munofiqlar, qalbida marz borlar, murtadlar. O'sha johillar nimaga hayronsiz? Rasululloh bir paytlar 25 yoshlari qirchillagan yigit holatlarida 40 yoshlik ayolga ham, juvonga ham uylanganlar-ku. Sen hozir shuna qila olasanmi? Bir nechta bir itek bolasi bor juvonga, 40 yoshlik juvonga yigit holingda uylana olasanmi? Undan ham keyin qizig'i qarang. O'sha 40 yoshlik juvonni endi shunday hurmat, ehtirom qilib, hatto o'lib ketgandan keyin ham hurmat qilib uni kampir o'ldi, yaxshi qutuldi, endi yangi xotin oldik, mana bo'ldi deb unutib olib shunaqa qilasanmi? Yoki Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdek mana shunaqa qilib o'sha kampirni keyin yosh qizni xotin qilgandan keyin ham eslab o'tirib, shu darajadagi o'sha rosh qiz rashk keladigan darajada mana shunaqa qila olasanmi? Hozir odamlarni ko'ryapmiz, kampirga uylanib javobini berib yuborib yoki o'lgandan keyin unutib yuborishini qo'ying. Oydek yoshgina qizga uylanib, oradan bir oy o'tib undan to'yib, bezori chiqib, ko'chaga olib chiqib qo'ygan, haydab yuborgan yoki bitta o'ynash bilan yotib olib, bu qizni kuydirgan yoki yangi xotin olib olib uni kuydirgan. Ana shunaqa qilib yurishibdi-ku. Kim Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdek o'sha kampirni Hadisha onamizdi, ya'ni haqorat ma'nosida aytmayapmiz, yoshi katta ayollik uchun aytyapmiz. Mana shunaqa o'lib ketgandan keyin ham oldida yoshgina xotini bo'lib turib eslab yuraladi. Bu johillarni ko'ziga bu jihatlar ko'rinmaydi, tangani ikkinchi tomoni. Faqat Rasululloh 9 yosh qizga uylanganlar ko'ziga ko'rinaveradi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunday vafodor bo'lganlar qiling. O'lib ketgandan keyin ham Hadisha onamizni unutmaganlar. Doim eslab turar ekanlar. Ya'ni xotinlarni oldida, boshqalarni oldida emas, ya'ni xotinlar, xotinlar bo'lmasa ham rashk qilar edi. Bitta qo'yni so'yib, uni Hadishaning do'stlariga tarqatib chiqar ekanlar. Hadishani o'zini emas, do'stlarini ham unutmaganlar. Ularga uni hadya qilib chiqardilar, deyapti. Qizig'i Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana 25 yoshlarda uylangan bo'lsalar qarang, vahiy kelgan paytda oradan demak 15 yil o'tgan bo'lgan. Hadisha onamiz o'sha paytlarda 55 yoshlarda bo'lyaptilar. O'sha yilda Amul Huzn, mahzunlik yili deb nomlangan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qattiq mahzun bo'lganlar o'sha Hadisha onamiz vafot etgan, amakilari Abu Talib vafot etgan yilda. 55 yoshlik ayollari vafot etganga Rasululloh shunday qattiq xafa bo'lganlar. Hatto Oysha onamiz bir kun aytadilar-ku, nega shu kampirni shu islavorasiz, tishlari to'kilib qolgan, milklari qip-qizil kampir. Alloh sizga undan zo'rini berdi deganlar. Mana o'zlari nazar tutib Oysha onamiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunda Alloh menga hech ham undan yaxshisini bermagan deganlar. Oysha onamiz o'zlariga aytganlar bu gapni. Bo'lsam Hadisha onamiz mana Rasulullohga vahiy kelgan paytda 55 yosh bo'lganlar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bo'lsa unda 40 yoshlar. 15 yosh kattalar. Vafot etgan paytlar bo'lsa Hadisha onamiz ba'zi rivoyatlarda 65 yosh deb keladi. Muhimi shunday haqiqatda Oysha onamiz aytganidek tishlari to'kilib qolgan bir kampir yoshda bo'lganlar. Rasulullohga undan yangi bir yosh ayol keldi, lekin hech ham shunda ham Hadisha onamizni unutmaganlar. Rasululloh bilan 25 yil yashaganlar deyilgan. Bu hadisda shu Termiziyda husnul ahd bobida ham o'tdik. Ya'ni vafodorlik bobida. 3885 hadis Oysha roziyallohu anhodan yana. Ma hasadtu ahadan ma hasadtu Hadijada. Men Hadijaga hasad qilganimchalik birovga hasad qilmadim dedilar. Va ma tazawajani Rasululloh sollallohu alayhi vasallam illa ba'da ma matat. Aslida Rasululloh menga u kishi o'lgandan keyin uylandilar. Va zalika anna Rasululloh sollallohu alayhi vasallam basharaha bi baytin fil jannati min qasabin la saqaba fihi va la nasab. Buning sababi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam u ayolga jannatda bir uyni bashorat bergandilar. Durdan bo'lgan uy ekan. Unda hech baqir-chaqir, shovqin-suron yo'q ekan. Mashaqqat yo'q ekan, dedilar o'shamiz. Bu hadis Hasan sahih hadisi deymiz. Endi bu yerda yana bitta sababini aytyaptilar.
nima uchun hasad qilganliklari, hasaddan maqsad bu yerda rashk qilganliklari, ya'ni hasad yomon aslida. Kundoshlar bir biriga hasad qilsa bo'laverar ekan deb o'ylamang buni. Hasadda havas ma'nosi bor, rashk ma'nosi bor. Xullas bu yerda yangi ma'no kelyapti. Yuqorida Rasululloh ko'p eslaganlardan, shuning uchun men rashk qilardim dedilar-ku. Bu yerda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Oysha onamizga jannatda bir uyni bashorat, Oysha onamiz, Hadisha onamizga jannatda bir uyni bashorat bergan ekanlar. Bu degani boshqa ayollar ham uy yo'q bo'ladi degani emas. Endi bir shaxsan aytilingani o'sha qiziqda hozir Oysha onamiz shunga rashk kelyapti. Qolgan ayollarni ham hammasini uyi bor jannatda albatta. Jannatga eng oxiri kirgan odamga dunyoni 10 barobar mulki beriladi. Onalarimizni uyi bo'lmaydimi jannatda endi? Lekin endi xos bir aytilingani shu qiziqda. Shunga Oysha onamiz rashk kelyapti. U uy yana shunaqa uy ekanki, qasobdan bo'lgan uy ekan. Qasob degani dur. Ichkovoy dur. G'ishtdan, toshdan terilgan emas, durdan terilgan. Bunda shovqin-suron yo'q, ya'ni tinchlik, xotirjamlik bor. Charchoq yo'q, ya'ni uyni tozalash, ish qilish, supursuyer yo'q. Hamma narsa o'zi muhayyo. Endi ayol kishiga shu qiziq-ku odatda, shu narsa bitta uy bo'lsa, hamma narsani xizmatkorlar qilsa, hech bir shovqin-suron bo'lmasa, tinchgina dam olib o'tirsa uyda. Ayol kishiga iffati bo'lsa shu qiziq. Fitrati sog'lom bo'lsa ana shu qiziq. Ammo bugun navzubillah ayollarning fitrati buzilib ketyapti. Uyda o'tirish qiziq emas, shu shang'ir-shung'ur qilib ko'chada diskotekaga kelib borish, ko'cha kuyda bozorda yurish o'sha qiziq bo'lib qolgan ayollarga. Do'konma-do'kon yurish. Aslida ayol fitrati sog'lom bo'lsa tinchgina bitta uy bo'lsa deydi. Shu hech ish yo'q bo'lsa maza qilib uxlasam deydi. Shu hadis Hasan sahih hadis deydi Tirmiziy. 1886 hadis Ali ibn Abu Talibdan radhiyallohu anhu aytadilar: men Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytayotganlarini eshitdim. Xayru nisaiha Khadija bint Huwaylid va xayru nisaiha Maryam bint Imron. Ular ayollarning eng yaxshisi Khadija bint Huwayliddir, ular ayollarning eng yaxshisi bo'lsa Maryam ibnati Imrondir deganlar. Ushbu bobda Anas va Ibn Abbos Oyishalardan ham hadis kelgan. Ushbu hadis Hasan sahih hadis deydi Tirmiziy. Ya'ni ular ayollarining yaxshisi Khadija bint Huwaylid deganda arab ayollari, ushbu ummatni ayollarini eng yaxshisi Khadija bint Huwaylid. Ushbu ummatni desak arabdan ko'ra umumiyroq bo'ladi, shu yaxshi. Ushbu ummatni ayollarini eng yaxshisi Khadija bint Huwaylid. Ular ayollarini eng yaxshisi Maryam bint Imron deganda bo'lsa, ulardan maqsad ne bu yerda? Bani Isroil ummatini. Eng yaxshisi ayollar ichida Maryam bint Imron. Ba'zilar bo'lsa buni dunyo deb tavsif qilgan, ular degandan maqsad. Dunyo ayollarining eng yaxshisi Khadija bint Huwaylid, dunyo ayollarining eng yaxshisi Maryam bint Imron. Bu tafsirga ko'ra ikkalalari teng bo'lib qolyapti hozir. Dunyo ayollarining eng yaxshisi Khadija, dunyo ayollarining eng yaxshisi Maryam. Endi bu ikkalalardan qaysi biri afzalligi unda Imom Navoiy aytganlarki sukut qilinadi. Bizga bularni zo'rini topish buyurilmagan. Ikkalalari ham dunyo ayollarining eng yaxshisi deyilgan ya'ni. Birinchi rivoyatga ko'ra nisbiy bo'ladi. Ikkalasi ham o'zini ummatiga nisbatan eng yaxshisi bo'ladi. 1887 hadis Anas radhiyallohu anhu dan Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Hasbuka min nisa'il alamina Maryam bint Imron va Khadija bint Huwaylid va Fatima bint Muhammad va Asiya imratu Fir'aun." Olamlar ayollardan senga Maryam ibnati Imron, Khadija bint Huwaylid, Fatima bint Muhammad, Asiya Fir'aunning xotini kifoya dedilar. Ushbu hadis sahih hadis. Ya'ni olam ayollardan shu to'rtta ayol senga kifoya deganining ma'nosi eng zo'ri degani. Masalan, o'zimiz o'zbek tilidan bor-ku, mana shuni ol, yetadi senga deydi-ku. Ya'ni eng zo'ri shu degani. Shunga o'xshash, mana shu to'rtta ayol senga dunyo ayollari ichida kifoya degani eng zo'r ayollar shular degani. Maryam bint Imron, Khadija bint Huwaylid, Fatima bint Muhammad, Asiya Fir'avnning xotini. Qarang, Firavunning xotini bo'lib turib ham dunyo ayollarining eng yaxshisi bo'lishi mumkin ekan. Buni erim yomon, meni erim qo'ymaydi, qaynonam yomon, qaynotam yomon bahona qilayotganlarga aytish kerak. Firavun mastur ering har holda, to'g'rimi? Firavun bo'lsa ham dunyodagi eng yaxshi ayol bo'lishni imkoni bor ekan. Illo Rasulullohning qizi bo'lishing shart emas ekan, Rasulullohning xotini bo'lishing yoki shart emas ekan dunyo ayollarining yaxshisi bo'lish uchun. Shunaqa fikrlaydiku hozir ayollar. Ey, qaniydi Rasulullohning Fotimalari bo'lib qolsam deydi. Nima, sen shunday obro'ni istayapsanmi yoki yaxshi ayol bo'lishdimi?
obro'ni istayotgan bo'lsang, obro' foyda bermaydi Alloh huzurida. La yanfa'u zal jaddi min kal jaddi deganlar Rasululloh. Obro' Allohning huzurida foyda bermaydi. Agar afzallikni istayotgan bo'lsang, afzal bo'lish uchun kimdir qizi bo'lish shart emas. Firavnning xotini bo'lib turib ham eng afzal ayol bo'lish mumkin ekan. Xo'p, nimasi bilan afzal bular? Desangiz, hammalari Alloh yo'lida ko'p qiynalgan ayollar. Maryamni bilamiz buni. Qanaqangi obida qiynalgan ayol. Hadisha onamiz ham nusrat berganlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga. Itoatli ayol bo'lganlar. Va Fatima ham xuddi shunday qiynalgan ayol. Asiya ham mana qiynalgan ayol. Ular qiyinchiligi sabab shunaqangi darajatga erishilgan. Endi bu to'rttani ichida ham qaysi biri eng afzali deb har xil ixtiloflarda gapirib chiqqan ulamolar bor. Bu muhim emas. Uni qaysi eng zo'rligini biz topib chiqishligimiz. 63-bob. Babu min fadli Aisha radhiyallohu anha. Oysha onamizga yetib keldik endi. 3888-hadis Oysha radhiyallohu anha aytadilar. Odamlar hadiyalarini Oyshani kunlarida tanlashardi. Keyin mening sohibalarim Ummu Salamaga jamlanishdi-da aytdi: "Ey Ummu Salama, odamlar hadiyalarini Oyshani kuniga qasd qilyapti. Biz ham Oysha istagan yaxshilikni istaymiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ayting, odamlarga buyursinlar. Rasulullohga hadiyalarini qayerda bo'lsalar qilaversinlar odamlar." deyishdi. Mana shuni Ummu Salama Rasulullohga zikr qildilar. Rasululloh u kishidan yuz o'girdilar. So'ngra Ummu Salama summa ada ilayha. So'ngra Rasululloh Ummu Salamaga qaytdilar yana. Ya'ni arazlaridan-da. Ummu Salama onamiz yana shu gapni takrorladilar. Keyin oxiri aytganlarki, "Ya Rasululloh, mening sahobalarim zikr qilishyapti. Odamlar hadiyalari bilan Oyshaning kunini qasd qilyaptikan. Odamlarga buyuring, qayerda bo'lsangiz ham hadiyalarini qilaverishsin," dedilar Ummu Salama onamiz. Keyin uchinchisida oxiri shu gapni aytganlardan keyin Rasululloh aytgan ekanlarki, "Ya Ummu Salama, la tu'zini fi Aisha. Fa innahu ma unzila alayya al-wahyu wa ana fi lihaf imra'atin min kunna ghayriha." Ey Ummu Salama, Oyshada menga azor berma. Chunki men biror ayolning to'shagida bo'lganimda undan boshqasida vahiy menga tushmagan dedilar. Ushbu hadis Hasan G'arib hadis deydi Termiziy. Ya'ni qissaning xulosasi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Oysha onamizni yaxshi ko'rganlarki hamma ayollardan. Buni hamma bilgan. Boshqa ayollar ham bilgan, butun ummat bilgan uni. Shuning uchun Rasulullohga qo'shaloq bir xursandchilik bo'lsin deyishar ekanda mu'minlar, sahobalar. Oysha onamizning navbatlari kelishini kutib o'tirishar ekan. Oysha onamizning navbati kelsa, hamma Rasulullohga hadiyalarini, ovqatlari bo'lsa masalan, sovg'a salomini Rasululloh Oysha onamizning kundaligida olib kelishar ekan. Rasululloh shu yerda xursand bo'ladilar. Endi ikki karra xursand bo'lsinlar deb. Rasulullohni xursand qilishni yaxshi ko'rganda sahobalar ya'ni. Endi bu narsadan boshqa ayollarni rashki kelyapti. Nimaga faqat Oyshaning kundaligida har xil hadiyalar kelaveradi Oyshaning uyiga? Ayolda endi bu ayollar ham qarang baribir. O'zi dunyo parast bo'lmaganlar ayollar, lekin baribir endi rashkdan. Shuning uchun ham Oysha onamiz aytayaptilarki, "Mening sahobalarim jamlandilar" deyaptilar. Sahobalari deganda maqsad kundoshlari. Mana bu yerda ham Oysha onamizni odoblarini qarang. Kundoshni arab tilida asl lug'atda darra deyiladi. Kundosh kundoshga zarar bergani uchun zarra deb nomlangan. Ammo mening o'sha kundoshim demayaptilar. Ya'ni o'sha zarar ko'rganda zarar beradigan shunaqangi raqobatchilarim demayaptilar. Sohibalarim deyaptilar. Do'stlarim deb aytayaptilar kundoshlarini. Hozir shu nima bo'lgan bu ayollarga ajablanasiz? Kundoshi uni yahudiydek dushmani. Ehtimol yahudiydi unaqa yomon ko'rmaydi. Kundoshini yomon ko'rganchalik. Axir u seni dindagi birodaring al-oqibat. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shuning uchun uni uxti deb gapirganlar, opasi yoki singlisi deb. Oysha onamiz ham mana sohibalarim deb gapiryaptilar. Yahuddan battar yomon ko'rilmaydimi? Endi Ummu Salamaga jamlanishganining sababi Rasulullohning ayollari o'zi ikki guruhga bo'linib olishgan. Oysha onamizning guruhi, unda Oysha, Hafsa, Sofiya, Savda onalarimiz. Doim Oysha onamiz Hafsa onamizni tergab, u kishiga bir makkorliklarni o'rgatib yurganlar-ku. Savda bular safiga qo'shilgani sababi Savda chunki Oysha onamizga kunni berganlar.
Safiya ham bular safiga qo'shilgan, chunki Safiya onamiz ham mana shu Oysha onamiz kabi, Hafsa onamiz kabi yosh ayollardan bo'lganlar, ya'ni yahudiylardan chiqqanlar-ku aslida, ya'ni shuning uchun bular safiga qo'shilganlar. Narigi tomondagi ba'zilar u kishiga, Safiya onamizga ozor berib qo'yganlari ham bo'lganda, shuning uchun bu tomonga qo'shilganlar Safiya onamiz. Xo'p, narigi tarafda kim qolgan? Hamma ayollar Umm Salom onamiz boshchiligida bo'lganlar. Zaynab onamiz, Juveyriya onamiz va hokazo. Shular ikkinchi taraf bo'lgan. Ikkalalari bir bilan raqobatlashgan. Shullas narigi tomon ayollari Umm Salom onamiz oldiga boryapti-da, aytishyapti. Odamlar hadiyalarni Oyshani kunini qasd qilyapti. Ha, Oysha istayotgan yaxshilikni biz ham istaymiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ayting, odamlarga buyursinlar, hadiyalarini Rasululloh qayerda bo'lsa qilib yursa. Endi Alloh rahm qilsin onalarimizni, rashdan aytganlar, lekin bu gap to'g'ri emas. Qanday qilib odamlarga chiqib Rasululloh hamma xotinnikidaligimni menga hadya qilinglar deydilar? Bu tamakirlik bo'lib qoladi-ku. Rasulullohga 9 kun hadya tashish kerak menga odamlar. Shuni qilib odamlardan talab qilish bo'lib qoladi-ku bu. Endi onalarimiz rashk sababdan shu tomonni o'ylamaganlarda, qanday qilib Rasululloh chiqib menga hamma xotinnikida hadya beringlar deydilar. Ularning maqsadi ehtimol onalarimizdi. Bitta Oyshanikida qasd qilmanglar desinlar Rasululloh demoqchi bo'lishganda, lekin baribir shunday deganlari bilan ham boshqalarnikida ham beraylik deb o'yladi keyin sahobalar. Hamma ayollarnikidaligida beraylik deb olishadi. Bu baribir narsani so'rab olgandek bo'lib qoladi. Shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana shu narsani Umm Salomadan eshitganlaridan keyin Umm Salom onamizdan yuz o'girganlar. Ya'ni arazlaganlar. Keyin yana qaytib keldilar Umm Salom onamizni oldiga. Umm Salom yana shu gapni gapirganlar. Yani sahobalarim menga shunday deyapti, odamlar hadiyalar bilan Oyshani kunini istayotgan, odamlarga buyuring, hadiyalarni siz qayda bo'lsangiz qilaversin deyapti. 3 marta shuni qo'ymay zikr qilaverganlarda, bunga boshqa ayollar sabab bo'lgan, boshqa Umm Salom onamiz guruhidagi ayollar. Ana shundan ham ogoh bo'lish kerak. Odamlar sizni hay barakalla tanib, bosing gazini deyveradi. Kaltak sizni boshingizda sinadi. Shuning uchun odamlarning gapiga qarab ketavermang, hay barakalla desa. Oxir Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar, ey Umm Saloma, Oyshada menga azob berma deganlar. Endi Oyshaning haqida menga azob berma deyilgani, Oyshaga azob berma deganidan da kuchli gap. Ya'ni agar Oyshaga azob bergan bo'lsang, menga azob bergan bo'lasan degani. Habibizni mahbubiga azob berishingiz, Habibizga azob berishingiz. Agar Habibizni haqiqiy yaxshi ko'rsangiz, uni mahbubiga ham azob bermasligingiz kerak. Uni mahbubiga azob, unga azob chunki. Ana shunda mana shu shiyalarni, gazandalarni qayerdan qanday katta bir adashuvdaligini bilamiz. Ular Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni Habibasiga azob berib, Rasulullohga azob beradi. Lekin bu johillar buni tushunmaydi. Buni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hatto boshqa ayollariga aytyaptilar. Endi sen kimsan? Bo'lmasa, masalan, inson odatda bitta xotinini himoya qilib, boshqa xotiniga jim bo'l, u xotinimga gapirma, u xotinimga azob berma demaydi-ku odatda. Battar rashkini qo'zg'atadi chunki bu xotinlarni bir-biriga nisbatan. Shunga qaramay, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam baribir Umm Salom onamizga aytyaptilar, Umm Salom onamiz orqasidagi ayollarga ham Oyshada haqida menga azob berma deyaptilar. Chunki pin fazlini aytyaptilar, qarang, Oysha onamizni. Ya'ni nima uchun Alloh shuni taqdir qildi, shuni tushuntiryaptilar ayollariga. Nima uchun odamlar aynan Oysha onamizning kunini tanlaydi? Chunki Alloh Oysha onamizning kunini tanlagan. Ya'ni birorta ayolga Oysha onamizdan boshqa. Rasululloh u bilan to'shakda yotgan paytlarida Rasulullohga vahiy tushmagan. Oysha onamizni to'shagiga o'ranib yotgan vaqtlaridagina Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga vahiy tushgan. Endi Alloh Oysha onamizni tanlab tushiryapti, vahiyni qarang. Boshqa odamlar tanlaganiga xafa bo'lasanmi endi? Alloh tanlayapti-ku o'zi. Odamlardan endi qanday odamlardan xafa bo'lasiz? Demak, Alloh o'sha odamlarni ko'ngliga solib qo'ygan deganida bu. Oysha onamiz kunini qasd qilib Rasulullohga hadiyalar olib kelishdi. Allohning ixtiyoriga qarshi chiqib bo'ladimi? Nimaga unga beryapti Alloh, menga bermayapti deb bo'ladimi? Alloh adil zot. Alloh o'zi biladi qayerga nimani qo'yish kerakligini.
Demek Allah'ın Ayşe anamızın uyunu ixtiyar kılıçdan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Odamlar Ayşe anamızın uyunu ixtiyar kılıçlığıyla misal alıyaptılar. Kutu ki, indi bunu ne deysen onu dedi yani de. Odamlar ki aytarsan, halikin Allah ki ne deysen. Allah ham Ayşe anamızın uyunu tanlı yaptı ki, Resulullah ki vahiy çürüştü. İndi bir orta ayolda tuşegi de yotkanımda vahiy çürüşme geldi yani de, bu cima olmaz maksat. Cima payıda vahiy çürüşmeydi hiç kaçan. Shunchaki uni shu bag'rida yotilgan paytda, ya'ni uni oldida o'tirganda degani. Shu yerda yana bir savol tug'iladi. Boshqa rivoyatlarda kelgan Oyshalarimiz o'zlari aytganlar, menga 9 ta xislat berilgan, boshqa ayollarga berilmagan bu Rasulullohning boshqa ayollariga ham deb, shulardan biri Rasulullohga vahiy tushganda boshqa ayollar bilan o'tirgan bo'lsalar, ahli oilalari hamma Rasulullohning oldidan ketib borar ekan. Rasulullohni yolg'iz qo'yishar ekan vahiy tushgan paytda. Ammo Oysha onamiz aytganlar, men bo'lsa Rasululloh bilan o'sha to'shakda yotaverardim, vahiy tushuradi Rasulullohga degan. Mana shu rivoyatdan olib aytilinadiki, Ummu Saloma onamizdan va boshqa ayollardan kelgan, ularga ham Rasululloh ularnikidaligidan vahiy tushganligi. Ana bu Oysha onamiz hozir aytgan rivoyatimiz o'sha rivoyatlarni jamlab beradi. Demak, Rasululloh boshqa ayollarnikidaligida ham vahiy tushgan Rasulullohga. Faqat Oysha onamiznikidagina vahiy tushgan degandan maqsad, boshqa ayollarnikidaliklarda vahiy tushsa, u ayollar tashqariga chiqib turar ekan. Oysha onamiz bilan bo'lsa Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunday to'shakda yotavergan joylarida ham vahiy tushar ekan. Bitta yopinchiqda yotgan joylarida ham. Ana bu Oysha onamizga katta fazilat. Termiz etash bu hadis Hasan g'arib hadis deydi. Endi Oysha onamizda bunday fazilatlari nima uchun desangiz, Oysha onamiz Rasululloh sollallohu alayhi vasallam vafot etganda 18 yosh bo'lganlar. Umrlarini shundan keyin Rasulullohdan keyin 50 yil yashab, faqat Rasulullohdan sunnatlarini tarqatishga bag'ishlaganlar. Boshqa ayollari Rasulullohni ular Rasulullohga turmushga chiqishdan avval er-xotinchilik ko'rgan, dunyosini yashagan qisman. Hammasi hozir o'zimiz tilda aytganda orzu-havosini ko'rgan ular. Masalan, Sofiya onamiz yahudiylardi, kattalarining qizi bo'lganlar, erlari bo'lgan, Ummu Saloma onamiz ham Abu Saloma bilan er-xotin bo'lib qancha yashaganlar va boshqa ayollar ham xuddi shunday. Ammo Oysha onamiz Rasulullohdan boshqa eri yo'q kishi. Avvalam undan keyin ham bu kishi endi ko'z ochib ko'rganlari Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bo'lsa, o'zi qiz bola odatda 18-20 yoshda er nimaligini tushunadi-ku, o'shanda ham tushunmaydi ko'pi. O'sha paytda u kishining erlari Rasululloh sollallohu alayhi vasallam vafot etyaptilar, qarang. O'zi endi er nimaligini tushunadigan yoshga yetganlarida. Shu bilan keyin 50 yil sabr qilib Rasulullohning dinini tarqatib, hech qanaqa boshqa erga turmushga chiqilmagan, mumkin ham emas. Yashab o'tganlar. Osonmi bu? 18 yosh qiz beva qolib, tasavvur qiling, 50 yil yashab o'tishi. Yana din tarqatib. Qiyin bu juda. Shuning uchun Alloh azza va jalla Rasulullohning hayotligida Oysha onamizni bir ko'nglini to'ldirib qo'yganda bunaqa o'kishiga berilgan fazilatlar bilan. Toki bir umr keyin o'sha vaqtlarni eslab o'zlarini yupatib yursinlar. Ulamolar aytadiki, shariat ahkomlarining to'rtdan biri Oysha onamizdan kelgan. Dinni to'rtdan birini Oysha onamiz yetkazgan. Katta fazilat bu. Hijriy ilik 8-yilda yılda vafot etganlar deyiladi. Mavrazulanhoning xilofat zamonlarida. Biror farzand ko'rmaganlar keyin qarang. Dunyoga kelib ayol kishi bo'lib bir ona bo'lish istaydi-ku har qanday ayol. To'rt yosh qizchani ham qarasangiz, bolam deb qo'g'irchog'ini ko'tarib yuradi. Oysha onamiz u yosh bo'lganliklari uchun Rasulullohdan farzand ko'rmaganlar, Rasulullohdan keyin esa boshqa yerga turmushga chiqish mumkin emas. Hech qanaqa farzand ko'rmaganlar dunyoda. Ammo Ummu Abdulloh deb kunyalanadilar, u jiyanlari Abdulloh ibn Zubayrni nomi bilan Ummu Abdulloh deb kunyalanadilar. Keyingi rivoyat 3889 hadis Oysha radhiyallohu anhodan yana. Jibril Oysha onamizning suratini ipakdan bo'lgan bir parcha lattada, yashil ipak lattada Nabiy sallallohu alayhi vasallamga olib kelgan ekan. Aytgan ekanki, "Inna hadhihi zawjatuka fid dunya wal akhirah."
Mana shu ayol sizni dunyoda ham oxiratda ham zavjangizdir degan ekanlar. Shu bu hadis Hasan G'arib hadis deydi Tirmiziy. Ya'ni tushda bo'lyapti bu. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam tushlarida Oysha onamizga uylanishlaridan avval Jabroil alayhissalom buni bashorat berib, ikki marta Oysha onamizni suratini olib kelib ko'rsatyapti. Epegidan bo'lgan yashil lattada. Xuddiki hozirgi zamonda masalan bir rasmda, telefonda, boshqada ko'rsatasiz-ku, mana bu sen nima deysan, shu xotinga uylanasanmi deb. Ana shunga o'xshab Oysha onamizni ham surati ko'rsatilyapti-da. Uni kim olib kelyapti qarang endi? Jabroil olib kelyapti. Sovchi Jabroil ya'ni go'yoki. Endi yashil lattada olib kelib ko'rsatganligi u kishining jannat ayoli bo'lishligiga ishora bu. Yashil rang jannat ahlining rangi ya'ni. Jannatiy ayolliklari Rasulullohning jannatdagi ayollari ham ekanliklariga ishora bo'lgan. Epeg ham xuddi shunday jannat ahlining libosi. Shunchidan hozir bu ta'kidlab uni dunyoda ham oxiratda ham zavojingiz deyilyapti. Epegdan bo'lgan yashil lattada olib kelib Rasulullohning ayollarini shu Rasulullohga ko'rsatilyapti. Va dunyoda ham oxiratda ham ayolingiz. Mana bu ham shiyalarga raddiya. U kishini ular la'natlaydi, qarg'aydi, buzuq ayol deydi namozi billah. Qanday qilib oxiratda ham Rasulullohning ayoli bo'ladigan ayol buzuq ayol bo'ladi? 3890 hadis. Oysha radhiyallohu anhodan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Ya Aisha, hada Jibril va huwa yaqra alayki salam." Ey Oysha, mana bu Jibril u senga salom aytyapti deganlar. Oysha namoz aytdilar shunda: "Va alayhi salam va rahmatullohi va barakatuh. Taro mala naro." Jabroilga javob qaytarib, salomiga aliga olib kelib aytganlarki, biz ko'rmagan narsani ko'rasiz-a deb Rasulullohga aytyapti buni. Ya'ni Oysha onamiz o'tiribdi, hech kim yo'q, yo'q, Rasululloh bilan o'tiribdilar, lekin ko'zlariga ko'rmayapti, Jibril bor shu yerda. Rasululloh esa men Jibril senga salom aytyapti deganlar. Endi Jibril kirib kelaveradimi uyga desa, farishtaku. Boshqa rivoyatda kelgan to'g'ri. Oysha onamiz bilan Rasululloh yotganlarida eshikdan tashqarisidan turib Jabroil chaqirgan Rasulullohni. Bu kechqurun bo'lgan. Ya'ni de ochilibroq yotilingan vaqtda bo'lgan. Shuning uchun Jabroil kirmaganda u eshik tashqarisidan turib Rasulullohni chaqirgan. Ammo bu yerda hozir oldida turib salom aytayotganligida endi bu odatiy holatdaligi uchun ya'ni o'zi farishtalar hech nomahram mahram degan narsa ularga lozim emas. Endi hozir mana yerda Jibril Oysha onamizga salom aytayotgan bo'lsa, Hadicha onamiz haqida Jabroil Allohdan salom olib kelgan Hadicha onamizga. Ana shuning uchun ham Hadicha onamiz Oysha onamizdan afzal deyiladi. Chunki Hadicha onamizga Alloh salom aytyapti. Oysha onamizga esa Jabroil salom aytyapti. Bu hadis sharhini izn so'rash boblarida, salom yetkazish boblarida ham o'tdik. 3891 hadis. Yana Oysha radhiyallohu anha aytadilar: "Menga Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar, Jibril yaqra alayki salam. Jabroil senga salom aytyapti" dedilar. Men aytdim: "Alayhi salam va barakatuh." Bu hadis sahih hadis deydi Tirmiziy. 3892 hadis Abu Musodan. Aytadilar: "Ma ashkala alayna ashab Rasulillahi sallallohu alayhi vasallam hadisun qat fasalna Aishata illa wajadna indaha minhu ilma." Biz Rasulullohning ashoblariga nimaiki narsa ishkal bo'lib qolsa, undan o'sha haqida Oishadan so'raganimizda, albatta Oishada o'sha haqida ilm topganmiz degan ekanlar. Shu hadis Hasan sahih g'arib hadis deydi Tirmiziy. Ya'ni Oysha onamiz ilmliliklariga bu yerda ishora. Sahobalar qarang, tobiinlar ham bo'lsa mayliydi, yo'q, sahobalar. Nimaiki narsa ularga ishkal bo'lib qolsa, ishkal bo'lish degani ya'ni tushunarsiz bo'lib qoladi bir narsa. Ana shu haqida Oysha onamizdan so'rashsa, albatta o'sha masalada Oysha onamiz ilm bo'lar ekan. Bir fatvoga loyiq fatvo beradigan mujtahid darajada ilmlar bo'lgan deganida, hamma narsada savoliga javob bo'lar ekan tushida. Balki shu uchunmi ummatga ana shunday ilm tarqatish uchun Alloh Oysha onamizga farzand taqdir qilmagan. Chunki ayol kishi farzand ko'rgandan keyin zihni ketadi. Xayoli bo'linadi. O'sha bilan ovora bo'lib vaqt ketadi. Shuning uchun ham ehtimol u kishiga farzand taqdir qilinmagan. Shundan bitta foyda chiqadiki, mana qizlar olima bo'lishni istasa, turmushni kechiktirish kerak. Albatta endi bu nafsiga ko'z yetsa, o'zi hammaga o'zini ko'z qilmay, iffatini, bosini saqlab, shunaqa qilib odobini saqlab yurishga ko'z yetsa demoqchiman. Ana shunda nikohni kechiktirish kerak, olima bo'lishni istagan qiz. Ko'z yetmasa, qosh qo'yamadi, ko'z chiqarmang, olima bo'lish farz emas. Tinchgina undan ko'ra erga tegib, bitta erni rozi qilib, o'sha orqali Allohdan ham rozi qilib o'tish kerak.
ota-onalar ham mana shuning uchun o'sha qizni holatiga qarash kerak. Ba'zi o'zlari shunaqa hadislarda eshitaman, osh olamizdek qilib qizni olma qilmoqchi bo'ladida, qizni turmushga ham bermay majburlab olib o'tirib, o'qiysan hali deb o'tiraveradi, turaveradi. Qiz istamaydi, uni erga tegisi keladi, keyin ko'radi, davlan gaplashib ketgan. Nima kerak shunaqa qilib? Qarash kerak, u nimaga yaraydi o'zi, nimani istayapti u? Uni odami bo'ladi o'zini. Kimdir aytishi mumkin, osh olamiz erga tegibman o'qitdi-ku deb. Bu Allohni bir taqdiri bilan bo'ldi bu. Farzand ko'rmay shuncha keyin Rasulullohdan qolib yashashlari, Rasulullohdan nimonishlari, hozir vaziyat kim unaqa bo'ladi, kafolat bera oladi? Farzand ko'rmay yasha bo'ladimi er xotin bo'lgandan keyin? 3893 hadis. Musa ibn Talha aytadilar: "Ma ro'aytu ahadan afsaha min Aisha." Men Oishadan da fasih kishini ko'rmadim dedilar. Shu hadis Hasan Sahih Xarib hadisi deydi. Fasih degani lug'a arabiyada ta'biri go'zal. Gapni gapirganda chiroyli gapiradigan, chiroyli degan ohang nazar tutmayapmiz. Gaplarda tartiblash, o'rnida gapirish, hujjat kuchliligi, lug'atlarda topib gapirish, adib deydi-ku, adabiyotshunos. Ana shu fasohat degani. Arab tilidagisi faqat. Oysha onamizda shunaqangi fasohatlik ayolni ko'rmaganman deyaptilar. Chunki otalari o'zi shunaqangi fasohatlik kishi bo'lganlar, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunaqa fasohatli bo'lganlar. Odamlar o'zi sezadi-ku, er xotinni gapirish uslubi bir-biriga o'xshab ketadi yashavergani uchun. Endi Rasululloh bilan shuncha yana eng yaxshi ko'rgan ayoli bo'lib Rasulullohni yashagan ayolni qanaqangi Rasulullohdan ta'sirlanganini tasavvur qilavering endi. O'zimizda endi uyat bo'lsa ham, qo'pol bo'lsa ham aytadi-ku, til o'rganmoqchi bo'lsang, tilni tilga tegirish kerak deydi. Ya'ni buni arablar ham aytadi buni, o'zimizda ko'p tarqalmagan bo'lishi mumkin. Arablarda ko'pincha shunaqa deydi. Til o'rganmoqchi bo'lsang, tilni tilga tegirishing kerak deydi. Bu degani qaysi bir lug'atni o'rganmoqchi bo'lsang, o'sha lug'atdan bitta xotin olishing kerak degani. Tilini tiling, tilinga tegirsang, ko'rasan qanaqa sayraverasan keyin. Arab tilini shunaqa kuchli bilishsang, arabda xotin ol, ingliz tilini bilsang, inglizdan bitta shunaqa xotin ol. Ana shu til tiliga tegandan keyin tilni zo'r o'rganadi odam. Yuqadi haqiqatdan bu. Bu shunchaki zohiriy ma'noda ham, keyin majoziy ma'noda ham, ya'ni ko'p gaplashaverish asnosida bir-biriga yaqin bo'lib ketib, o'rganib ketadi bir-birini tiliga. Aytmoqchimanki, osha onamiz Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar, osha onamiz o'zlari aytganlar. U kishi bilan munosabatlari qanaqangi yaqin bo'lganligini, tillaridan so'rishliklarini aytganlar. Osha onamiz Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kishini. Boshqa rivoyatlar ham ko'p, bunga misollar bor. Tabiiy, bundan keyin fasohat Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan osha onamizga o'tgan demoqchiman. 3894 hadis. Amr ibn As aytadilar: Rasululloh sollallohu alayhi vasallam u kishini zot salasil askarlariga boshliq qildilar. Amr ibn As, ya'ni keyin aytdilar, men Rasululloh oldilariga kelib aytdim: "Ya Rasululloh, ayun nasi ahabbu ilayk?" Odamlarning qaysi sizga eng suyuklisi? Rasululloh aytganlar: "Oisha" dedilar. Erkaklardanchi deganda otasi dedilar. Bu hadis Hasan Sahih hadis. Ya'ni bir oyatda avvallar ham o'tdik. Amr ibn As roziyallohu anhu Rasululloh shu zot salasil degan askarlarga jangga, ya'ni o'sha ketayotgan musulmonlar askarlariga boshliq qilib qo'yganliklari uchun uyida Abu Bakr, Umardek katta sahobalar bo'lgan. Amr ibn As o'ylaganlarki, men Rasulullohga eng mahbub kishiman shekillida, shuncha odam turib meni boshliq qilib qo'ydilar deb o'ylaganlar. Ammo Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir odamni yaxshi ko'rganlar uchun boshliq qilmaydilar, o'sha kishi o'sha odam loyiqligi uchun boshliq qiladilar. Boshqa odam Rasulullohga mahbub bo'lishligi ham mumkin. Mana shu yerda masalan hozir Abu Bakr Rasululloh eng yaxshi ko'rgan odam erkaklar ichidan. Lekin Abu Bakr boshliq qilmaganlar o'sha yerda. Demak, bir odamni boshliq qilib qo'yish uni yaxshi ko'rar ekan degan emas bu. Shuning uchun ham Amr ibn As so'raganda Rasululloh Oyisha deyapti, erkaklardan so'rayapman desa otasi deganlar. Boshqa rivoyatlarda kelgan keyinchi degan Umar, keyinchi Usmon degan keyin so'ramay qo'ydim deganlar. Chunki meni aytmay qo'yishlaridan qo'rqib so'ramay qo'ydim deganlar Amr ibn As. Albatta bu degan Amr ibn As yomon ko'rardilar degani emas, u kishini ham yaxshi ko'rganlar, lekin endi tartibi bilan. Yana bir boshqa rivoyatda keladi, ularni eng oxiriga, Imom Buxoriy rivoyati. Ularni eng oxiriga meni qo'yib qo'yishlaridan qo'rqdimda, keyin so'ramay qo'ydim deganlar. Maqsad bu hadisdan hozir Oysha onamiz fazli chiqyapti. U kishini o'zlarini ham, otalarini ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shuni yaxshi ko'rganlar. 3895 hadis Amr ibn As'dan yana. U kishi aytdilar: "Ya Rasululloh, odamlarning eng mahbubi sizga kim?" Oysha dedilar. Erkaklardanchi degan otasi dedilar. Bu hadis ham Hasan G'arib hadis deb aytilmoqda. 3896 hadis.
Anas radıyallahu anh'dan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dediler. Fadlu Aişete ala nisa ke fadli Sarit ala sairi taam. Aişe'nin başka ayollardan fazla, Sarit'nin başka taamlardan fazla deyik. Degen ekeller. Bu hafta Aişe ve Abu Musa'dan hem hadis kilgen deyildir mi? Yani Aişe onamız elbette hali ki turt ayol safiga koşulmadılar. En kamalat gitken ayollar dedik ki. Lekin bu degani baribir boshqa ayollardan afzal emas degani emas. Hamma qatori degani emas. Boshqa ayollardan afzal. Mana shuni hozir Rasululloh tushuntiryaptilar. Osha boshqa ayollardan afzal. Uni boshqa ayollardan afzalligi Saridning boshqa taomlardan afzalligidek deyaptilar. Sarid arablari taomi, buni taom kitobida ham o'tdik. Go'sht bilan nondan qilingan. Arablar faqat go'shtni o'zini yeyish yoki faqat nonni o'zini yeyishlikdi. Bir narsasi kam deb turganda o'zimizda ham shundayki, bir o'zi quruq go'sht o'zini yeyish qiyin, ya'ni quruq non o'zini yeyish ham qiyin. Ikkalasi birlashsa yaxshi ketadi tomoqdan, ya'ni. Shuning uchun sarid taomini yaxshi ko'rishgan. Endi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Oysha onamiz mana shu saridga o'xshatyaptilar. Buni ba'zi ulamolar ma'nosida aytishganki, ya'ni ham xilqati, ham xulqi go'zal degan. Xuddiki non bilan go'sht yeganda ikkalasi zo'r ketadi-ku. Xuddi shunga o'xshash Oysha onamizni ham xilqati, ko'rinishlari go'zal bo'lgan. Ham xulqlari go'zal bo'lgan. Ana shu jihatlarini Saridga o'xshatganlar deyishgan. Keyin yana Saridni bitta fazli Sarid yegandan keyin hech narsaga boshqa ehtiyoj qolmagan. Masalan, quruq non yesa go'shtni odam qumsab turadi. Quruq go'sht yesa nonni qumsab turadi. Lekin ikkalasini qo'shib yeganda bu boshqa narsaga hech ham ehtiyoj qoldirmagan. Oysha onamizda shu sifat bo'lgan. Agar Oysha onamiz bo'lsalar boshqa ayolga ehtiyoj qolmagan. Ana shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qayta-qayta bugun men kimni kunidaman, ertaga men kimni kunidaman deb so'ravorganlarda Oysha onamizning kunlarini kelishini intiqlik bilan kutganlar. Oysha onamiz bo'lsa boshqa ayolga ehtiyoj qoldirmaganlar. Ha, nimaga uylanganlar Rasululloh boshqa ayollarga ansa? Boshqa ayollarga fazilat uchun. Mana musulmon onamizga uylanganliklari, ba'zi ayollarga siyosat uchun uylanganlar. Masalan, Jo'ray onamizga uylanganliklari, Sofiya onamizga uylanganliklari siyosiy maqsadlar bo'lgan. Shuning uchun doim aytamiz, bir ayol, bir erkak bir xotinning ustiga xotin oldi degan, u xotinni yomon ko'rar ekan yoki endi xotinlik qila olmay qopti degan emas. Har xil maqsadlarda uylanadi odam. Keyin Oysha onamizni fazilda aytishadi. Boshqa ayollari Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni fe'llarini unchalik ko'p tushunish olmagan Oysha onamizchalik. Ya'ni Oysha onamiz Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni qarashlaridan maqsadlarini tushunganlar. Menga bitta misol. O'lim to'shagida yotganlarida qarang, Rasululloh. Oysha onamiz akasi Abdurrahmon ibn Abu Bakr kirib keladi. Uni qo'lida misvok bo'ladi. Rasululloh shunday misvokka qaraydilar, Oysha onamiz birdan sizga olib beraymi misvokni deydilar. Rasululloh boshlari bilan ishora qiladilar. Oysha onamiz olib misvokni Abdurrahmon chaynagan joyini uzib tashab, Rasulullohga misvokni yangi pustini archib, yumshatib tishlari bilan chaynab Rasulullohni og'zlariga sop qo'yadilar. Ko'ryapsizmi? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunday nigohlaridan nima deyishlarini tushunganlar Oysha onamiz. Keyin farosatlarini ham qarang mana bu yerda. Olib akasini og'zidan olib Rasulullohni og'ziga sop qo'ymagan misvokni. Bo'lmasam uncha-muncha kap-katta ayollarda ham shunaqa narsalarga farosat yetmaydi. Olib akasini og'zidan, akasi chaynagan joyini uzib tashlab, keyin o'shanda ham yana qattiq misvokni Rasululloh o'zi kasal bo'yotgan joylarida Rasululloh og'ziga sop qo'ymaganlar. Haliki qattiq joyini misvokni chaynab, yumshatib berib, keyin Rasulullohning og'ziga solganlar. Boshqa ayollarda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam maqsadlarini tushunishni topmaysiz. Xususan mana qarang, yuqoridagi qissada ham Oysha onamiz, Ummu Saloma onamiz katta ayol bo'lganlar bo'lmasam, farzandlari bor qancha. Rasululloh bir marta u kishining bu gaplaridan yuz o'girdilar. O'shandan ham tushuna qolmaganlar Ummu Saloma onamiz. Rasululloh demak yoqtirmayaptilar bu masalani, ya'ni haligi boshqa ayollarning kunida ham sadaqa, nima hadya berishsin degan gapni. U kishi aytdilar Rasulullohga. Rasululloh yuz o'girdilar, o'shandan tushunib qo'ya qolmaganlar, yana borib aytyaptilar qarang, ikkinchi marta. Rasululloh yana yuz o'giryaptilar. Shu gapirmay deyaptilar-da endi Ummu Saloma onamiz ham xafa bo'lib qolmasin deb. Ummu Saloma onamiz ham qo'ya qolmaganlar, yana borib shuni aytganlar, oxiriga aytdilar. Bunga o'xshash misollar ko'p, ya'ni 3897 hadis Amr ibn G'olib aytdilar. Bir kishi Oysha roziyallohu anhoga til tegirdi. Ammor ibn Yosir roziyallohu anhuning oldilarida. Shunda Ammor aytgan ekanlar: "Ahzib maqbuhan manbuhan atuzi habibata Rasulillah sallallohu alayhi vasallam."
yo'qol qabih bo'lgan haydalgan holingda sen rasululloh sollallohu alayhi vasallamning habibalariga ozor berasanmi degan. Shu hadis hasan sahih hadis deydi. Mana qarang, o'sha shiyalar o'sha zamonda ham chiqishni boshlaganda o'zi Oysha onamizga haqorat qiladiganlar. Ali roziyallohu anhuga qarshi bir ishlari bo'lgani uchun Oysha onamizni bu shiyalar yomon ko'radi Oysha onamizni. Bilamizki, Ammor roziyallohu anhu ham Ali roziyallohu anhu tarafida bo'lganlar. Oysha roziyallohu anhu tarafda, Ma'ruz roziyallohu anhu tarafda emas. Ali roziyallohu anhu tarafida bo'lganlar. Shuning uchun bir odam o'ylaganki, Ammor ham o'zimizdan Oyshani suv ko'rsak uni oldida bo'ladi deb o'ylayapti-da. Oysha onamizga haqorat qilib til tegiryapti. Ammo Ammor bunga yo'l qo'ymaganlar. Alini safida degani Oysha onamiz yomon degani emas ekan. Mana shu ba'zi johillar aytamiz, anu Sovet davridan qolib ketgan televizorga o'xshaydi kallasi. Faqat oq bilan qorani ko'radi. Bu oqmasangiz bo'ldi, qora degandek. Shunaqa. Hey, oqdan keyin axir oqimtir bor, ko'k bor, qizil bor, yashil bor degan gap tushunmaydi. Oqmasdi desam bo'ldi, qora deb o'ylaydi. Yoki mana uni oq dedizmi bo'ldi, qolganlar qora ekan deb o'ylaydi. Mana shunaqa kallalar bor, Sovet zamonidagi televizorga o'xshaydi kallasi. Oq qorani ko'rsatadi faqat. Ana bu ham shunaqa deb o'ylaganda o'zicha Ammor demak Ali safidami? Ha, bo'ldi, nariga tomon qora ekan go'yo. Ma'ruz roziyallohu tomon, Oysha roziyallohular hammasi qora ekan. Shunchunki Oysha onam so'kyapti. Ammo roziyallohu bunaqangi oq qora televizor bo'lmaganlar. Har xil ranglarni ko'rganlar. Shuning uchun ham Ammor haligini haqoratlab tur yo'qol deyapti. Ag'zib degani ko'zimdan yo'qol degan. Maqbuh holingda yo'qol, qabihsan sen deyapti. Manbuh nabaha aslida itga aytiladi, it akillaganiga. Shuning uchun takillaganda yo'qolay deb paydo bo'lishlikni manbuh deyiladi. Mana shu qabih bo'lgan, haydalgan holingda daf bo'l deyaptilar. Sen Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning habibasiga ozor berasanmi deyapti. Rasulullohning habibasi, ya'ni Oysha onamiz sevgilisi degani. Ko'rasizmi? Biz siyosiy narsalarda, ba'zi narsalarda ixtiloflashishimiz, fikr qarashda ixtiloflashishimiz narga tomon qora deganini bildirmaydi. Qachon shunaqangi fahm yo'qoladi bizda? Qachon zamonaviy televizorga aylanadi kallalarimiz? O'sha Sovet zamonidagi televizorlikni tark qilamiz. Oqmas deymi, bu qora demoqchisan? Qora deymi, demak oqmas demoqchisan? Ana shunaqa fikrlaydi to'z ba'zilar. Eng odam achingan narsa siyosiy maqsadlarda odamlar ba'zan o'ziga eng yaqin odamlar mana shuni tushunmasligidan ajablanasiz, achinasiz. Masalan, ba'zan aytamiz, mana biz hamma vaqt demokratiyaga qarshimiz. Biz hamma vaqt sekularizmga qarshimiz deymiz. Ammo ba'zan siyosat o'sha sekularlarda ham, demokratlarda ham bizga yaqinrog'i bor, uzoqrog'i bor. Bu degani lekin bu oppoq degani emas bu. Desangiz tushunmaydida, ha, qora demayapsanmi, demak oq demoqchisan deb bo'ladi. Shu bir haligi boltani olib kelib, o'shanaqa Sovet zamonidagi televizorni ekranni chopib-chopib tashlaganda shu kallasidan urgisi keladi-da shunaqa bolta bilan bunaqangi fahm egalarini. Senga bir narsani qoramas degan bo'ldi, oq deganimi endi? Boshqa rangni ko'rmaysanmi sen? Ilonmisan sen? Ilon shunaqa ko'radi. Qizilni ko'radi, qorani ko'radi faqat. O'ziga kerakli ikkita rangni. Boshqa narsani ko'rmaydi. Mana shunaqa odamlarga rad beryapti hozir. Mana Ali safida bo'lsalarda Ammor, oshanamizga siyosiy maqsadlarda bir xiloflari bo'lsa, bu degani u kishiga ozor beraver endi degani emas. Turib qol deyapti ozor bergan odamga qarab. Bu hadis hasan sahih hadis deydi Tirmiziy. 3898-chi hadis. Ammor ibn Yosirdan yana aytadilar. Hiya zawjatuhu fid dunya wal akhira. U kishi Rasulullohning dunyoda va oxiratdagi ayollari deganlar. Buni ham o'tdik. Ya'ni Oysha nazar deyaptilar. Ushbu hadis hasan sahih hadis. Shu bobda Alidan hadis kelgan dedilar. Bu qissalar tafsilotini o'tdik Oysha onamiz bilan Ali roziyallohu anhu o'rtasida bo'lgan fitnalar, nima uchun Oysha onamiz chiqqanlar, jamal voqeasi bo'lgan. Hujjatlari nima? Ali roziyallohu anhu hujjatlari nima? Hammasini uni xilofatli darslarda sharhladik. 3899-chi hadis Anas roziyallohu anhu. Aytilgan ekan, ya Rasululloh, odamlarning sizga eng suyuklisi kim? Oysha dedilar. Erkaklardanchi deganda Abuha otasi dedilar. Nima tushuntirdik? Bu hadis hasan sahih g'arib hadis deydi Tirmiziy. Shu yerda to'xtaymiz. Keyingi bob 64-bob umumiy tarz